Sizlarga o'zim o'rgatib qo'yaman. Tog'orani oling, solish uchun hozirlang unni. Tez muzdek suvni olib, tuzni soling. Unga suvni qo'shib, chaqqon bo'lib xamir qoring. Xamir tayyor, endi начинка ga o'tamiz. Achchiq piyozimiz, go'shtimiz, dumbakamizni chaqirib, tezda to'g'rab olamiz. Tuzni, zirani solib, xamirimizni olib, bo'laklarga bo'lamiz. Sugish jarayonimga diqqat bilan e'tibor bering. Hidi kelib, qo'shningiz sizdanmi bu shirin ovqat deguncha gazga jo'nating. Dasturxonga torting. Qo'shnilarni chaqirish esdan chiqmasin. Manti tayyorlashni bilmaydigan do'stingizga jo'nating. Uyg'urcha manti qilishni sizlarga o'zim o'rgatib qo'yaman. Tog'orani oling, solish uchun hozirlang unni. Tez muzdek suvni olib, tuzni soling. Unga suvni qo'shib, chaqqon bo'lib xamir qoring. Xamir tayyor, endi начинка ga o'tamiz. Achchiq piyozimiz, go'shtimiz, dumbakamizni chaqirib, tezda to'g'rab olamiz. Tuzni, zirani solib, xamirimizni olib, bo'laklarga bo'lamiz. Sugish jarayonimga diqqat bilan e'tibor bering. Hidi kelib, qo'shningiz sizdanmi bu shirin ovqat deguncha gazga jo'nating. Dasturxonga torting. Qo'shnilarni chaqirish esdan chiqmasin. Manti tayyorlashni bilmaydigan do'stingizga jo'nating. Uyg'urcha manti qilishni sizlarga o'zim o'rgatib qo'yaman. Tog'orani oling, solish uchun hozirlang unni. Tez muzdek suvni olib, tuzni soling. Unga suvni qo'shib, chaqqon bo'lib xamir qoring. Xamir tayyor, endi начинка ga o'tamiz. Achchiq piyozimiz, go'shtimiz, dumbakamizni chaqirib, tezda to'g'rab olamiz. Tuzni, zirani solib, xamirimizni olib, bo'laklarga bo'lamiz. Sugish jarayonimga diqqat bilan e'tibor bering. Hidi kelib, qo'shningiz sizdanmi bu shirin ovqat deguncha gazga jo'nating. Dasturxonga torting. Qo'shnilarni chaqirish esdan chiqmasin. Manti tayyorlashni bilmaydigan do'stingizga jo'nating. Uyg'urcha manti qilishni sizlarga o'zim o'rgatib qo'yaman. Tog'orani oling, solish uchun hozirlang unni. Tez muzdek suvni olib, tuzni soling. Unga suvni qo'shib, chaqqon bo'lib xamir qoring. Xamir tayyor, endi начинка ga o'tamiz. Achchiq piyozimiz, go'shtimiz, dumbakamizni chaqirib, tezda to'g'rab olamiz. Tuzni, zirani solib, xamirimizni olib, bo'laklarga bo'lamiz. Sugish jarayonimga diqqat bilan e'tibor bering. Hidi kelib, qo'shningiz sizdanmi bu shirin ovqat deguncha gazga jo'nating. Dasturxonga torting. Qo'shnilarni chaqirish esdan chiqmasin. Manti tayyorlashni bilmaydigan do'stingizga jo'nating. Uyg'urcha manti qilishni sizlarga o'zim o'rgatib qo'yaman. Tog'orani oling, solish uchun hozirlang unni. Tez muzdek suvni olib, tuzni soling. Unga suvni qo'shib, chaqqon bo'lib xamir qoring. Xamir tayyor, endi начинка ga o'tamiz. Achchiq piyozimiz, go'shtimiz, dumbakamizni chaqirib, tezda to'g'rab olamiz. Tuzni, zirani solib, xamirimizni olib, bo'laklarga.